Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizi devam ettiriniz. Yani derslerimizi devam ettiriniz. Hayvanatun degen mavzu iken. Mene hayvanlar degeni. Hayvanatun. Hayvanlar. Haulai hayvanatun. Bular hayvanlar. Haulai deyip mene korsatliyipti. Mesela ben korsatliyipmen. Mene resimge karatiyipmen de bular deyip korsatliyipmen. Ne bular da Arapçalarda bunu? İsmi işare. Korsatish ismi. Korsatish ismi. Korsatyapman. Bular hayvonlar. Haza dubbun. Bu ayiq. Mana ayiq. Ayiq voy. Haza dubbun. Korsatyapman. Bu ayiq deb. Huwa yuhibbul asala. U yaxshi ko'radi asalni. Yuhibbu yaxshi ko'radi degani. Huwa u al asala asalni. Huwa bu zamir deyiladi. Buni arab tilida zamir munfassil zamir, ajragan zamir. Hesap qolamiz. Hatani nahlatani bu ikkisi asalar mana. Hatani nahlatani ikkita ekanmi? Bir, ikkita ekan. Hop. Hatani nahlatani bu ikkisi asalar. Huma yajma'ul asala. U ikkisi huma u ikkisi degani yajma'u yig'yapti. Al asala asalni. Al asala asal degani yajma'u yig'yapti, yig'adi. Haza qirdun bu maymun qirdun maymun degani huwa ya'kulul mawza huwa ya'kulul mawza huwa ya'kulu al mawza emas ulimiz huwa ya'kulul mawza huwa u ya'kulu yeyapti al mawza banan huwa haza arnabun bu arnabun quyon tushunali haza arnabun yoki hazihini ham ishlatsak bo'ladi. Bu arnabun muzakkar ko'rinishda bo'lsa ham, lekin muannasga kiradi. Adashmasam, katta kitoblarda buni muannas deyilgan. Agar adashmasam, yana ustozlardan so'rab olasizlar. Haza arnabun yoki hazihi arnabun. Hozircha haza arnabun bu quyon deylik. Huwa yuhibbul jazara. U yaxshi ko'radi al jazara sabzini. Yuhibbu yaxshi ko'radi degan al jazara sabzi. Huwa u. Huma kat kutani. U ikkisi degani jo'ja. Ikkita jo'ja. Va hazihi dajajatun. Va bu tovuq. Mana dajajatunni oxirida toy marbuta muannaslik alomati bo'lgani uchun, bu muannas bo'lgani uchun bu ham muannas bo'lib keldi. Buni masalan bu yerga qo'ya olmaymiz. Nega? Bu muannas, bu ham muannas bo'lish kerak. Tushunali-ya? Hop. Ha ulai tuyurun bular kuşlar. Tuyurun kuşlar diyen. Ha ulai bular. Haza difda' ani yanda aynı tepesi tanvin koyamız. Haza difda'un bu kurbaqa. Difda'un kurbaqa. Ve haza bulbulun ve bu bulbul kuş. Mana. Savtuhu cemilun. Unin avazı çırali. Savtuhu unin avazı cemilun çırali diyenin. Hop, ana endi lug'atlarni bizga quyonvoy berar ekan. Hayvanatun, hayvonlar. Yuhibbu yaxshi ko'radi. Ya'kulu yeyapti. Yajma'u yig'yapti. Mawzun, vani tepasida sukun bor. Mawzun banan. Dajajatun tovuq. Tuyurun qushlar. Savtun ovoz. Ya'ni vazifani qaraylik endi. Yuqoridagi matndan ko'rsatish olmoshlari. Birikkan so'zlari bilan ko'chirib yozing. Ya'ni ko'rsatish olmoshini yozamiz, keyin ko'rsatish olmoshini yonidagi so'zni ham birga yozamiz. Tushunarlimi? Ko'rsatish olmoshlari nima edi? Ismi ishora arab tilida. Mana ko'rsatish olmoshlari ha ulai. Ha ulaini mana bu bilan birga yozamiz. Ko'rsatish olmoshlarini birikkan so'zlari bilan mana birga kelgan deylik. Ha ulai hayvonatun birga birga yozamiz. Huva bu ko'rsatish olmoshi emas, ismi ishora emas. Huva zamira. Ha tani mana birga yozamiz. Huma yo'q. Bu ko'rsatish olmoshi emas. Chunki avvalgi darslarda o'tdik-ku, ko'rsatish olmoshini hammasini yaqinga dalolat qiladiganini ham, uzoqqa dalolat qiladiganini ham o'tdik. Agar qiyin bo'layotgan bo'lsa, orqadagi darsni bitta qaytarib olamiz. Mana haza buni ham, buni ham, buni ham, bun bilan, buni ham bun bilan, buni ham, buni ham. Mana uyga vazifani birga inshaalloh qildik. Bugungi darsimiz shundan iborat.